Bismillahir Rahmanir Rahim. Qur'on va namozni tushunishning eng oson yo'li nomli 3 daqiqalik turkum darslarimiz davom etadi. 15-B darsimizda grammatikani o'rganamiz. Ushbu darsimiz oxirigacha biz Qur'onda salkam 22250 marta keladigan 64 ta so'zni o'rganamiz. Alhamdulillah. Grammatikani o'rganishda to'liq jismoniy muloqot esdan chiqmasin. Eshitish, ko'rish, fikrlash, so'zlash, ko'rsatish, sevish va birgalikda bajarish. Bu darsda biz Fi ko'makchisining he, him, ka, i, kum, na va ha almoshlari bilan ishlatilishini o'rganamiz. Fi ko'makchisi Qur'onda salkam 1700 marta keladi. Fi qo'shimchasi o'zbek tilida da ma'nosini bildiradi. Masalan, fi sabilillah, Alloh yo'lida degani. Demak, fi da ma'nosini ifodalasa, u holda fihi unda degani bo'ladi. Qani endi tarjima qilib ko'raylik-chi? Fihi unda, fihim ularda, fika senda, fiya menda. I almashiga fi qo'shilganda fiya bo'ladi. Fikum sizlarda. Fina bizda. Yana bir marta. Fihi unda. Fihim ularda. Fika senda. Fiya menda. Fikum sizlarda. Fina bizda. Mashalloh. So'zlashuvga oid misollarga o'tishdan oldin yangi so'zlarni o'rganib olaylik. Xayr, yaxshilik degani. Albatta, har bir insonda qandaydir yaxshilik bor. Alhamdulillah. Endi unda yaxshilik bormi deb savol berib ko'raylik. Arabchada bu hal fihi xayr bo'ladi. Bu savolga na'am fihi xayr, ya'ni ha, unda yaxshilik bor deb javob beramiz. Endi ushbu savollarga javob berib ko'raylik. Hal fihi xayr? Na'am fihi xayr. Hal fihim xayr? Na'am fihim xayr. Hal fika xayr? Na'am fiya xayr. Fika deb savol berilganda javobda fiya ishlatiladi. Hal fikum xayr? Na'am fina xayr. Fikum deb savol berilganda javobda fina ishlatiladi. Shunchaki misol tariqasida qon so'zini olaylik. Bu so'z arab tilida dam yoki dima bo'ladi. Agar sizdan hal fikum dam deb so'rasam nima deysiz? Na'am fiya dam, ya'ni ha, menda qon bor degani. Shunday qilib 5 ta ko'makchini o'rgandik. La yoki li ga degani. Misol uchun alhamdulillah, ya'ni Allohga hamdlar bo'lsin. Min dan degani edi. Masalan, a'uzu billahi minash shayton, ya'ni shaytonning yomonligidan Allohdan panoh so'rayman. An qo'shimchasi ham dan ma'nosida keladi. Masalan, radiyallohu anhu, ya'ni Alloh undan rozi bo'lsin. Bi bilan degani. Masalan, bismillah, Alloh nomi bilan. Oxirgi fi ko'makchisi da degan ma'noni beradi. Bunga misol fi sabilillah, ya'ni Alloh yo'lida degani. Bugungi darsimiz mana shulardan iborat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.